Menimcha, ozish bo'yicha eng zo'r choy mana shu sigara ichida kollagen ham bor. Keyingi storiyada man sizlarga o'zimni ko'rsatib, to'liqroq ma'lumot beraman mana shu ZeraFit bo'yicha qizlar. Manga o'xshab ozg'in bo'lib yurmoqchi bo'lgan qizlarga menimcha mana shu choy eng zo'ri ozish bo'yicha ZeraFit. Buni ko'pchilik adashmasam uchun biladi ham. Ichida kollageni bor. Buni boshqa choylarga o'xshab ichib turib ichishi kursi to'xtatganlardan keyin yana qaytarib semirtirib olmaydi. Sizlarga eng keraklisi 100% garantiya beriladi, что buni ichganlardan keyin vest tashlashinglarga. Oyiga shu 10-15 kilogacha vest tashlattiradi. Buni ichida o'sha kollageni bor. Bir oy ichiladi o'zi, 30 ta bo'ladi ichida. Men sizlarga original, yaxshisini qattiqdan olishinglarni profil atmetka qilib qoldiraman. Ana o'sha profildan olsanglar bo'ladi. Hozir buni podделкалары umuman anaqa berilmaydigan ham, effekti bermaydigan ham sotilib ketyapti. Ammo atmetka qilgan profildan original yaxshisini topsanglar bo'ladi. Umuman bezarar.